geçirebilirsiniz dedim. Tezkor video. Bugungi videorolikda Chiroqchida bo'layotgan holat. Bu qanchalik rost, bu qanchalik ishonarli. Bugungi videorolik mana shu haqda. Xabaringiz bo'lsa, bundan bir necha yillar muqaddam Surxondaryoda jin chiqdi degan videoroliklar va xabarlar tarqalgan edi. Ushbu xabarlar va videoroliklar juda ham ko'p insonlar ostida kulguga aylandi. Bugun Chiroqchida bo'layotgan holatni ko'rgan ana shu surxondaryolik oila chidayolmadi va barcha haqiqatlarni oqizmay, tomizmay sizu bizga aytib beradi. Aziz vatandoshlar, bugungi videorolikka bittagina like tugmasini bosib qo'yishingizni iltimos qilamiz. Va albatta kommentariya ochiq, ochiq oydinlikda o'z fikringizni qoldiring. Marhamat. Assalomu alaykum aziz vatandoshlar. Men Surxondaryo viloyati Sho'rchi tumanida yashayman. Chiroqchi tumanida bo'lib o'tgan voqealarni ko'rib, bizda ham 3 yil avval ota-onamning uyida xuddi mana shu voqealar bo'lgan edi. Hozir ham bo'yatibdi. Shu munosabat bilan xalqimga murojaat qilib chiqyapman. Bloger ukalarimiz, xalqimiz, men ota-onamga ham oilamga ham yordam beringizlar. Kelinimizni oqlaylik. Mana Qur'on kitobini ushlab aytaman xalqimga. Bu narsa yolg'on emas, haqiqat. Chin uyimizda bo'layotgan narsalar. Mana hozirgacha kecha ham, bugun ham mana shu narsalar bo'layapti. Bizga hech qanday chora ko'rilmadi. Bormagan joyimiz, aytmagan odamimiz qolmadi. Hammasi bizga sizlar jinnisizlar, sizlar yolg'on gapiryapsizlar deb bizni qaytarib tashlaydi. Nima qilishimizni bilmay qoldik. Assalomu alaykum aziz do'stlar. Assalomu alaykum aziz vatandoshlar. Aka-uka, opa-singillarim, musofirda yurgan musulmon birodarlarim. Xabaringiz bo'lsa, Qashqadaryo viloyati Chiroqchi tumanida uylarni, jihozlarni yoqib yuborayotgan kim u sarlavhasi ostida tarqalgan videoroliklar yuzasidan barcha xabarlarni bilib boryapsiz. Ushbu holat yuzasidan juda ham ko'p insonlar bizga qo'ng'iroq qilishyapti. Xabaringiz bo'lsa, Samarqand viloyatidan bir akamiz ham telefon qilib, bir domla borligi haqida bizga eslatma berdi. Ushbu holat yuzasidan intervyu berganidan keyin bizga Surxondaryodan ham bir ayol telefon qilib, bizga iltimos bilan murojaat qildi. Ushbu holat yuzasidan barcha yurtdoshlarimizga eslatma berib qo'ymoqchiman. Bundan 3 yil muqaddam Xurram jin nomi ostida tarqalgan videorolik yuzasidan o'sha ayolni o'zi Chiroqchida bo'layotgan holatlarni ko'rib, bizga hammasini oqizmay, tomizmay aytib berdi. Ushbu holat ko'pchilikni kulgusiga aylangan bo'lsa ham, boshiga tushmaguncha bu holatni tasavvur ham qila olmaydi. Ko'pchilik bu holatni kulguga aylantirib yuborgan bo'lsa ham, bugungi videorolikda Qur'oni Karimni ushlab, o'sha ayol qasam ichib bizga murojaat qilib yo'llandi va ushbu holatni ko'rib, o'zingizlar xolis fikringizni bildirasizlar degan umiddaman. Hozir ushbu ayolning o'ziga qo'ng'iroq qilamiz. Ya'ni Surxondaryolik jabrlangan ayol bizga qo'ng'iroq qilgan edi va biz u ayolga telefon qilib, sizlarning guvohligingiz ostida barchasini bilib olamiz. Bizni kuzatishda davom eting. Alo. Assalomu alaykum, opa, yaxshimisiz? Yaxshi, zo'r, xudoga shukr. Opa, bezovta qilmadimi sizni? Ha, yo'q, bemalol. Opa, hozir men sizni ovozingizni yozib, o'sha internet tarmoqlariga qo'yaman. Rozimisiz? Mayli. Hech qanaqa e'tiroz yo'qmi? Yo'q, yo'q. Kecha menga murojaat qilib aytdingiz o'sha Surxondaryodagi holat bo'yicha. Buni ko'pchilik kulguga aylantirib yuborgan bo'lsa ham, men sizni oxirgacha eshitdim va videorolikingizni ko'rdim. Menga yuborgan videorolikingizni blogerlardan iltimos, mana shu holat yoritib beringlar degan holatda bizga video murojaat tashladingiz. Bu qanchalik to'g'ri? Qanchalik o'zingizni so'zlaringizni qanaqa yo'l bilan isbotlab bermoqchisiz? Masalan, Surxondaryoda bo'lgan holat, o'sha jin masalasi. Jin masalasi nima? Endi hamma kulgiga oldi, masxara qildi, har xil gaplar gapirdi, lekin biz hammasiga chidadik. Endi boshqa tushganda ko'z ko'radi deganday,
Ota-onam qari. Biz 4 qiz, 2 o'g'il. Unda o'g'illar ko'proq bo'lganda, bankim bu narsani masalasini yechardi. Ukamlar hammasi kichkina. Endi men kattasi oilada. Shuning chopadigan, nima qiladigan odam kichi kamroq bo'lgani uchun men hech yengib ololmadik-da bu narsani. O'zlar rosa qiynalgan. Pensiyam turmaydi, kiyim qilam turmaydi. Ovqatim nima qilmaydi, ovqatim tuzdan sotishaydi, nonam pishirtirmaydi, yong'in ham bo'ldi. Hamma narsa bu yerda o'zimiz bildik, o'zimiz qo'ydik endi. Opa qarang, sizni gapingizni bo'laman. Avvalambor sizni ko'pchilik so'rashi mumkin. Bu ayol kim va nima? O'zingizni tanishtirsangiz avval, keyin men savol beraman. O'sha savollarga javob berib o'tsangiz bo'ldi. O'zingizni tanishtiring. O'zimda ham men Surxondaryo viloyati Sho'rchi tumanida yashayman. Shu xurramdan chiqqan oilaning katta farzandiman. Ismim Feruza. Bundan 3 yil muqaddam, bundan 3 yil muqaddam o'sha Xurram deyapti, Xurram jin haqiqatan ham YouTube tarmog'ida chiqqan. Lekin o'sha holat o'sha holat yuzasidan kelin aybdor bo'lib ketganda, kelin aybdor deb aytishdi. Kelinni aybdor qildi. Kelin aybdor bo'lib qoldi, lekin biz oqlay olmadik kelinni. To'xtang, u kelin o'zi kim? Qanaqa kelin u? Ukangizning xotinimi, akangizning xotinimi? Biz masalan bilmaymiz. Ukamning xotini, ukamning kenja kelin ota-onam bilan birga turadigan kelin. Xo'p, qarang, u o'sha siz aytayotgan jin o'sha paytda xatlar tashlab ketardi, kola ichib qo'yardi va shunga o'xshagan holat. Kola ichadi, xat tashlaydi, pul talab qiladi. Pullarni olib ketib qoladi. Masalan, biz uyga borsak, qizlar yig'ishtiramiz. 4 qizimiz borsak, bizni pullarimizni olib qo'yadi, kiyimlarimizni olib qo'yadi. Bizikiga kelsa olib qo'yadi. Endi yaqinda men 400 dollarimni yo'qotdim, hayotim ichimda. Shundan boshqa hech kim olmadi. Uyga inam otam kelgandi, olib qo'ygan yo'q. O'zimdan endi nima desam bo'ladi. Ovqatim qildirmaydi, nonam qildirmaydi. Mana kecha kunduz kecha oldin kuni bir tandir non pishirib berib yubordim uydan. Nonini ham ko'mma qilib tashlagan, tandirga pishirib tashlagan. Keyin singlim ukamni shu katta qizi bor, 3 yoshda bo'ldi. Ana shunga ko'rinadi. Ana mana yerda turibdi, ana tepada turibdi. Xurram bobo, Xurram bobo dedi. Keyin o'g'li bor shu, kenja ukamni o'g'li bor, ikkalasini ham ustidan qaynoq suv quyib yuboradi. Mana shu kecha kunduz bo'layotgan narsalar mana shular. Endi kelinimiz o'zining farzandiga qaynoq suv quymaydi-ku. To'g'ri. U ko'ziga ko'rinadi deyapsiz. Biz domlalardan so'raganimizda jinlar ko'ziga ko'rinmaydi deydi yoki bu noto'g'rimi? Qanday ko'rinishi? Unisini Alloh biladi. Shu jiyanimdan so'rasak, ana tepada turibdi, ana Xurram bobo, ana tepada ana shunga ko'rinadi, xatni beradi. Mana momang olib borib ber, momang o'qisin. Mama o'qir ekansiz deb beradi. Shu yaqinda borganimda men ham nevaramning silla sirg'asini yechib olib qo'ygan ekan. Uyga kelganimdan keyin yana menga ularga xat tashlagan. Kolbasa olib kelsin, kola olib kelsin, anavi nima tovuq bor-ku? Shu tovuqdan olib kelsin degan ekan. Keyin olib borib berdim, sirg'ani berdi qaytarib. Uni yeydimi keyin u o'sha jin? Yeydi, yeb qo'yadi. Qarang, o'sha qanday bilasizlar, o'zidan o'zi yo'qolib qoladimi u o'sha kabob? Ha. O'zi shu turgan joyga, shu yerga qo'y deb aytadi, shu qo'yasiz, birdan yo'qolib qoladi. Shunaqa holatni hech kameraga yozib olganmisizlar o'sha paytda? Kameraga to'g'risini aytsam, ukamning kamera yozadigan telefoni yo'q edi, oddiy telefonida yaqinda oldi. Endi biz bu yerda ko'p bu yerga borolmaymiz-da, men ro'zordan bo'shab chiqolmayman. Qari qaynonam bor. Qarang, mana 3 yil bo'libdi, o'sha videoroliklar bo'lgan, hammasini tushuntirilgan.
3 yildan buyon mana nimaga yana aytmagansizlar internet olamiga nimaga yana chiqmagansizlar shuncha paytdan buyon endi chiqyapsizlar. Endi aytay, nima qilaylik? Mana e'lon nimaga terimizga nimaga bordi. Ular ham ustidan kulib, kirib jo'natib bergan. Ey, mama tinchak bo'lgan ahmoq qilyapsiz. Xotin-qizlar raisiga kirib terimizga bordi. Ular ham hech qanday chora ko'rmadi. Keyin o'zimizning masjid imomlariga bordi. Imom bir mulla jo'natib o'qib ketdi. Qana natija bo'lmadi. Blogerlar keldi, mana chiqardi. Butun shortiga ismimizdan kim qancha odam kirdi. Hamma aytib chiqardi. Endi o'zimizdan o'tganini o'zimiz bilyapmiz. Bu yaxshi odam ham bor, yomon odam ham bor, kimga murojaat qilayik? Prezidentga boraman dedi. Ina o'zingiz qaytib borasiz. Borgan bilan sizni qabul qiladimi, yo'qmi? Nima qilardi? O'yam chiqish uchun ham o'ziga yarasha nimasi bor. Kimga chiqaylik? Mana hozir Qashqadaryoda mana turaqtida sizlar yoritib chiqardilaringiz. Samarqandda shu bobo bor ekan, 10 yil oldin bir shu odamni mana kuyov gapirib chiqdi. Uni shu foydasi bo'lgan ekan, shuning uchun men sizga murojaat qilib chiqdim keyin. Ha, demak o'sha Qashqadaryodagi bo'lgan holatlarga siz ishondingiz, to'g'rimi? Ha, ishondim. Ishondim. Xuddi bizdagida bo'lgan voqea bo'lgan ana shulardagida ham. Ana yana pichin sabr qilib tursa, unga ham qat tushadi, ovqatini olib ketadi, hamma narsani talab qiladi. Bu bizga hozir yaqinda yozgan, "Ina, siz shoshmay turing, mana shu bahorda sizga katta yangilik bo'ladi" degan. Ina qanday yangilik ekan? Yangiligidan ham qo'rqib qoldim buning deb o'tiribdi. Demak, qatta shaydi. Biz ushbu videorolikni qo'yamiz internetga. Lekin Chiroqchidagi holatni biz o'sha Samarqandda bitta domla chiqdi deganda, o'sha domlaga o'sha odamlarni o'zini o'sha Chiroqchini Qashqadaryodagi o'sha vakillarni jo'natganmiz. O'sha domla haqiqatda Samarqandda bir domla bor degani uchun bir o'sha qaynotamning uyini yoqib yuborgan degan insonni vajlariga ko'ra biz o'sha domlani uyiga yuborganmiz. Haqiqatda adresini topib nima qilishgan, lekin domla shunaqa gap aytgan ekan, buni endi aytish joizmi, joiz emasmi? Men kitoblarimni ko'raman, agar ismi bo'lsa, o'sha kitobimda o'sha jinni men chiqartirib yuboraman, lekin agar ismi bo'lmasa buni men chiqarib yubora olmayman degan vajlarni qilgan ekanda domlasi. O'sha jin kashmi, o'sha aytadiku. Endi ko'pchilik jin bor deydi, lekin ishongisi kelmaydi ko'pchilikni o'zi. Masalan, o'sha odamlarni jinniga chiqaryapti, boshqa qilyapti. Endi biz ham to'g'risi qo'rqamiz. Bu yerda hamma har xil gaplarni gapiradi. Yolg'on ma'lumot bo'lib qolishidan qo'rqamiz. O'shaning uchun sizga aytamanki, agar bu so'zlaringizga qanaqa masalan joy kelsa, o'sha podshohlar ham bir Qur'on kitobini ushlab, bir qasam ichib, shu xalqimga, vatanimga sadoqatli xizmat qilaman deb ham qasam ichishadi. Endi siz ham shu so'zlaringizni shunaqa yo'l bilan isbotlay olasizmi? Masalan, Xudo bor, masalan, bizni yaratib qo'ygan. Xudo bor. Ha, tepada Xudo bor. Biz ham mana haq yo'lida yurgan insonmiz. Birovni haqini yemaganmiz. To'g'ri yurib, to'g'ri turgan halol odamning, insonning bolalari, farzandlarimiz. 5 vaqt namoz o'qiyman. Mana o'qitib ko'rsin, Qur'on kitobini o'qiyman. Shu Alloh nomi bilan qilsam, deb aytaman. Uyimizda bo'layotgan narsalar mana Qur'ondan haqiqatdan ham bor narsa. Bizni qiyin ahvolga solgan narsa. Qiyinmiz, mana uyga borsa halovatimiz bo'lmaydi. Borib bilan qil ustida turganday, qilich ustida turganday borib kelamiz ota-onamizga. Uyga kelib yuragimiz eziladi. Ular qanday yashayapti, nima bo'layapti? Telefon qilib so'raymiz. Qizim qo'y, so'rama, gapirma deydi. Hech bir chora topolmaymiz-da biz. Nima qilishni bilmaymiz. O'sha ko'pchilik aytayapti. Ko'pchilik aytayapti, o'sha uydan chiqib ketsa nima bo'larkin degan gaplarni gapirishyapti-da. Uydan chiqib ketsa, masalan, biznikiga kelsa, biznikiga keladi, boshqa singlimnikiga borsa, boshqa singlimnikiga boradi. Demak, uydan uy qilishdan ham o'zi bo'lmaydi-da. Qanday uy qilib qayerga ketadi? To'g'ri. Demak, qayerga borishsa, o'sha yerga borishadi deyapsiz-a siz? Ha, qayerga borsa, o'sha yerga boradi. Demak, sizni o'sha Surxondaryo Sho'rchi tumaniga
biz jurnalistlarni o'sha blogerlarni jo'natib bersak, bolalar borib syomka qilib internetga joylab, o'sha domlarga ko'rsatib beramiz desa bo'lgan holatlari, o'sha domlarni topib bir o'qitamiz desa, siz bunga qanaqa qaraysiz? Ijtimoiy tarmoqlarga yana joylashadi, boshqa qilishadi masalan. O'zidan o'zi mana shu videorolikdan keyin o'sha Surxondaryodagi blogerlar borishligi mumkin. Biz aytmagan taqdirimizda ham o'zlari borib qolishligi mumkin. O'sha holat yuzasidan yana ko'tarib berishimizni xohlaysizmi yoki bu masalani qanday yechim topishni xohlaysiz? Endi qay yo'l bilan bo'lsa ham mayli, nimaga chiqaradimi, boshqa qiladimi, mayli yana odamlarni kulishiga, har xil gapiga nima deydi? Nimaslashib qoldik. Shu nima bo'lishidan qat'iy nazar, shu molla bo'lmi, ishon bo'lmi, bizni mana shu narsadan tarix qilib nima qilsa bo'ldi. Bo'ldi. Tushunarli. Yana bitta savol beraman. Endi qarang, o'sha bola, o'sha kelinni bolasi Qur'on bobo u bu deb ko'rar ekan o'shani. Endi qarang, u ko'rganda qanaqa tasavvur qilib berdi masalan o'sha jinni. Shu yangi yildan keyin men otamnikiga bordim, 1-yanvar otam tug'ilgan kuni. Keyin borib men bir ikki kun qoldimmi, bir kun qoldimmi televizorga qarab o'tirganda qorbobaning rasmini ko'rsatdi. Qorbobo yangi yilda ko'rsatadi-ku. Keyin jiyanim oldimda o'tirganda, ana Xurram bobo dedi. Keyin Xurram bobo qorbobaga o'xshaymi desam, ha, qorbobaga o'xshaymi, shu Xurram bobo chiqdi, televizorga chiqdi deb gapiryapti. Keyin aytdim, meni deb qorbobaga o'xshaydi ekan. U ham chiqdi bo'ladi. Keyin kelinimizning klassdagini bollar qilib tushadi. Olib, nimaga bo'shatgan, bankomatdan bo'shatganda keyin shuning izidan tushdik. Anaqa bankomatga bar rasmi tushib qolar ekan. Qanday deb biroz nima qildik, yo'limizni chap beraverdi, chap oxiri keyin enamga xat tashari. Men kelinimning nimasida tasvirida tushganman, o'zlaring charmanda bo'lasizlar dedi. Har xil qiyofaga kirar ekan-da. Tushunarli. Kiradi, ha. Mana kecha mana bank xalq bankidagilar rosa janjal qildi. Boshqa birovning puli tushgan ekan plastikani o'shala beringlar deb biz olganimiz yo'q. Mana shu shunday yechib olgandan deb bir 10 ta kishi birdan elamga yopishganda oxiri to'ylatdi, to'ylab qutuldik xalq bankiga. Dollar pulini shuna. Qutuldi. Opa, siz ham chiqqanmisiz o'sha paytda? O'sha 3 yil oldin blogerlarning videosida siz ham chiqqanmisiz? Ha, men ham chiqqanman. Bo'ldi, tushunarli. Bo'lmasa, mana bu videorolikni ko'ramiz, o'sha internetga joylab qo'yamiz. Qani, xolis fikrlarni kommentariyada kutib qolamiz, ko'pchilikni kommentlarini. Keyin Surxondaryoda o'sha blogerlar boradigan bo'lsa, albatta bu mavzuni albatta yoritishini iltimos qilardik va o'sha blogerlar borishadi. Kim borishidan qat'iy nazar, o'sha blogerlarga masalan xolis o'zingizlar fikringizni bildirishingizni so'rab qolamiz, lekin u blogerlar ham avvalambor bizni nomimizni aytib borishligini iltimos qilardi. Chunki murojaatni biz qabul qilyapmiz. U yerga borgandan keyin agarda o'sha Ibrohim shoh kanalini o'sha vakiliman, o'sha hamkasbim degan holatda aytsa, ana o'shanda bizga qo'ng'iroq qilsangiz, biz ular bilan gaplashamiz. Agarda rostdan ham shu bizni vakilimiz bo'lgan taqdirda o'sha videorolik uchun, prosmotr uchun boradigan blogerlar bo'lsa, biz ularni qabul qilmaymiz. Holatni to'g'ri qabul qiladigan blogerlarni biz o'zimiz tanlab jo'natamiz, opa. Xudo xohlasa yengillik qilib berishga harakat qilamiz, otajon. Mutasaddilarga albatta yetkazishga harakat qilamiz bu murojaatlarni. Shunday qilingizlar, yaxshi insonlar ham bor ekan. Men sizlarga mingdan rahmat aytaman. Ishni to'g'ri olib bordingiz, kuzatdim ishlaringizni, har xil nimalaringizni. Sizlarda to'g'rilik, samimiylik bor ekan. Birinchi o'rinda. Sizga mingdan rahmat aytaman. Allohim bizni shu mana shu narsalardan Xudo xohlasa biz harakat qilamiz. Domla mullalarga albatta biz bog'lanib, birinchi avval maslahat olib, keyin bu masalaga yondashamiz. Hamma ham uyingizga borsa, blogerman desa qabul qilavermanglar. Xo'pmi opa? Mayli. Chunki
biz o'zimiz sekin astalik bilan buni bitta ikkita video rolik qilib bo'ldi o'sha domlalarni olib borib o'qitib shu bilan tugatamiz chunki buni cho'zib yurishi hojati yo'q. Tushuntira oldimmi? Hamma ham borib men blogerman, men jurnalistman desa ham intervyu beravermanglar. Biz o'zimiz aytamiz o'sha bolalarga surxondaryolik blogerlar bor, ularga aytib telefon qilamiz. Agar bizning nomimizni aytib borsa ham ishonmanglar. Birinchi bizga telefon qilinglar, keyin men murojaatni qabul qilganman. O'sha holat yuzasidan blogerlarga o'zim aytaman. Qanday yoritish kerak bu masalani? Xalqni chalg'itmasdan turib va himoya qilmasdan chiroyli holatda yoritib berishlik kerak. Chunki bu bir marta chiqqanda internetda. Ha, bir marta chiqqan. Ha, ikkinchi marta vahima qilib, baqir chaqir qilib chiqarish hojati yo'q. Sekin astalik bilan buni o'qitish masalasini e'lon berib, mana shu holatlar haqiqatda bo'layotgan ekan deb o'sha domla mullalarga murojaat qilmoqchimiz. Ya'ni o'sha holatni bilsalar bizga murojaat qilishlar nomerlarimiz kanallarimizda bo'ladi. Va ushbu holatda albatta birgalikda borib yondashamiz. Opajon sizga rahmat, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Albatta sizni ko'rishamiz, xudo xolasa boramiz. Yondashamiz bu masala bo'yicha. Xo'p, opajon, rahmat. Aziz vatandoshlar, ko'rib turganingizdek, bizda mana shunday holat va ushbu holat mana shunday opamiz qasam ichib boshqa qilib har narsa demadi. Mana shu ijrolikni qo'yib bering va mana shu murojaatimni yetkazing insonlarga degan holatda buni ko'rsatib berdi. Kimdir bu ijrolikni mana shu joygacha ko'rgan bo'lsa, albatta ushbu ijrolikda o'z fikrlaringni bildiringlar. Biz ham har bir insonni birdek qabul qilamiz. U xohla yolg'onchi bo'lsin, xohla rost, lekin biz o'sha videoroliklarni, o'sha murojaatlarni olib chiqayotgan paytimiz albatta rostlikka, ishonarli holatda olib chiqishga harakat qilamiz. Va albatta obunachilarimizni ruxsati bilan bu videoroliklarni qo'yamiz. Agarda ushbu holatlar yuzasidan o'z fikrlarini bildirishsa, uni analitika qilib turib, albatta biz o'sha joyga o'zimizni blogerlar, jurnalistlarni jo'natamiz. Ushbu holatni albatta chiroyli holatda yoritib beradi degan umiddamiz. Va barcha obunachilarimizga o'z minnatdorchiligimizni bildirib qolamiz. Barchaga rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.